prezident huzuridagi davlat xizmatini rivojlantirish agentligi buxoro viloyati filiali tomonidan viloyat adliya boshqarmasi viloyat kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi bosh -bosh davlat mehnat nazorati inspeksiyasi o'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi buxoro viloyati kengashi bilan hamkorlikda navbatdagi malaka oshirish kurslari tashkil etilmoqda batafsil muxbirimiz lavhasida malaka oshirish kursi davomiyligi 36 akademik soatga mo'ljallangan bo'lib 15 may kunidan boshlab 5 kun davomida mehnat huquqi bo'yicha sohaning malakali mutaxassislari ekspert va trenerlar tomonidan olib boriladi malaka oshirish kursida viloyatdagi davlat organlari va tashkilotlarining inson resurslarini boshqarish bo'linmalari mas'ul xodimlari bevosita ishtirok etmoqda shuningdek o'quvning qamrov darajasini kengaytirish maqsadida o'quv jarayonlari zoom platformasi orqali ham ishtirok etish imkoniyati yaratilgan o'quv kursi bir qator mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda tashkil qilindi jumladan viloyat adliya boshqarmasi viloyat kambag'allikni qisqartirish va bandlik bosh boshqarmasi o'zbekiston kasba oshunlari federatsiyasi buxoro viloyati kengashi bilan hamkorlikd tashkil qilinyapti o'quv kursida o'ttiz olti soatga mo'ljallangan bo'lib mazkur o'quv kursi mehnat sohasi bo'yicha malakali ekspertlar soha mutaxassislari tomonidan darslar olib borishi belgilangan xabarimiz bor demak joriy yilning o'ttizinchi aprel kunidan yangi tahrirdagi mehnat kodeksi kuchga kirdi mazkur mehnat kodeksi avvalgi kodeksga qaraganda hajm jihatdan ikki yarim barovarga katta va u bir qator yangi mehnat normalari va qoidalarini belgilayapti va mazkur yangi qonunchilikka kiritilgan o'zgartirishlar bo'yicha batafsil tushuntirish berish maqsadida mazkur o'quv kursi tashkil qilindi shuningdek o'quv kursi davomida davlat organlari va tashkilotlarida inson resurslarini boshqarish kadrlar bilan ishlash tizimini samarali tashkil qilish maqsadida ishga tushirilgan yangi elektron platformasidan foydalanish tartiblari bo'yicha batafsil tushuntirishlar beriladi qayd etish joiz mazkur platforma davlat boshqaruvi organlarida kadrlar bilan ishlash yo'nalishidagi ish faoliyatini to'liq raqamlashtirish maqsadida davlat xizmatini rivojlantirish agentligi tomonidan ishlab chiqildi o'quv kursi davomida ishtirokchilarga mazkur tizimda samarali ishlash xodimlarni rasmiylashtirish hamda lavozimga tayinlangan rahbar xodimlarning shaxsiy ma'lumotlarini tizimga to'liq va sifatli kiritish bo'yicha amaliy ko'nikmalar beriladi o'quv kursi yakunida olingan bilimlarni mustahkamlash maqsadida test sinovlari o'tkazilishi belgilangan